Assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilari. Juma kuningiz yaxshi o'tgan bo'lsa deb orzu qilib, bu soat xabarlarni huzuringizga havola etaman. Bugun juma 1399-yil mezon oyining 18-si. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razzoqyor, Bek TV yoyillaridan. Oxirgi to'qnashuvlar Javuzon viloyatining ayrim tumanlarida iqtisodiy vaziyatning yomonlanishiga sabab bo'lgan. Ushbu viloyatning bir qator yashovchilariga ko'ra, tomonlar orasida joriy to'qnashuvlar iqtisodiy jarayonni yomon va oilalarning yashash mahallaridan ovora bo'lishiga sabab bo'lgan. Murdiyon va Mingajik tumanlarining yashovchilari notinchlik bo'yicha Oqcha tumaniga kelganlar. Ayni holda Oqchadagi notinchliklar necha tuman yashovchilarini tashvishga qo'ygan. Mamlakat Ichki ishlar vazirligining boshqaruvchisi xususiy bo'lim tijorat va sarmoya yotqizadigan mutashabbislar bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda amniyatiy qiyinchiliklar chiziqlanilgan. Mazkur vazirlik tomonidan tarqalgan xabarnomada kelishicha, eslangan bo'limlar faollari amniyatiy qiyinchiliklar mavjudligi yuksalish jarayonlarini kenga qolishiga sabab bo'lgan deydi. Ayni holda Muhammad Masud Andarobiy amniyat ta'minlanishini so'z bergan. Faryob viloyatida afg'on harbiylari va Taliban guruhi orasida yuz bergan to'qnashuvda 13 talib halok bo'lib va yaralangan. Polis so'zlovchisi Karim Yurishga ko'ra, toliblar mazkur viloyatning Xo'jasabzpush tumanidagi amniyat kuchlariga qarshi hujum etgan. Shu bois tomonlar orasida yuz bergan to'qnashuvda 8 talib halok bo'lib va 5 talib ham tan jarohati olgan. Taliban guruhi xabar to'g'risida nazar bermagan. Hozir esa tashqi xabarlar. Brazilda koronavirus kasalligiga yo'liqqanlar soni 5 milliondan ortib va bu kasallik bo'yicha jon berganlar soni ham 150 ming nafar bo'lgan. Mazkur mamlakatning sog'liq maqomlari yangidan 31 ming 553 nafarni ushbu virusga chalinganidan xabar bergan. Bu raqam bilan eslangan mamlakatda COVID-19 virusi kasallantirilgan raqami 5 million 694 nafarga yetadi. Brazil Amerika va Hinddan keyin koronavirus shiddatlangan mamlakatlardan biri. Undan tashqari, hatto bu mamlakatni jamhur raisi Bolsonaro ham sog'liq tavsiyalarga amal qilmaslikka aybla. Bilarmonlar qavlidan Reuters sahifalariga tarqalgan guzohlarga ko'ra, Qatar F-35 tipli jangi uchoqlarini Amerikadan xarid qilish uchun peshnohot bergan. Bu peshnohot oxirgi haftalar davomida amerikalik maqomlarga yuborilgan. Ana shu holda Amerikaning tashqi ishlar vazirligini so'zlovchisi davlat parlamentini jarayonga qo'ymasdan hech harbiy imkoniyatni sotish to'g'risida nazar bera olmaydi deydi. Washingtondagi Qatar elchisi ham bu to'g'rida javob berishga tayyor bo'lmagan. Qatar O'rta Sharqda Amerikaning harbiy inshootlarini mezboni va 8 ming harbiy va noharbiy amerikan ishlovchilari Qatarda yashaydi. Va Qirg'iziston bosh vaziri va boshqa arshad maqomlarini iste'fo berganlaridan keyin poytaxt Bishkek e'tirozlarini davomida guvo. Davlatga qarshi guruhlar davlat binolar o'ngida yig'ilgan. Norozilar fasodga ulanmagan yosh siyosatchilar rahbarligidagi yangi davlatni tashkil bo'lishini xohlaydi. Bu e'tirozli namoyishchilar parlament tomonidan davlatga qarshi siyosatchi Sadr Japarovni bosh vazir tayinlanishiga ham qarshi. E'tirozchilar ma'ruf tojillardan biri Telak Tuktu Qaziyevni bosh vazir sifatida tayinlanishini istaydi. Aziz va hurmatli ko'ruvchilar, bizning xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Har biringizga yaxshi hafta.